Barchaga assalomu alaykum. Demek nafas sistemasining oxirgi videosi, ya'ni 5-unit 3-video hisoblangan nafas sistemasining gistologiyasi bilan bugun tanishib chiqamiz. Demak, biz boshladik. Dastlab nafas sistemasi gistologiyaga kirishdan oldin mana bu respirator tree'ni ikki qismga bo'lib olamiz. Birinchisi mana conducting zona, ikkinchisi respirator zona. Conducting zona o'zi nomidan kelib chiqyapti. Faqatgina havoni o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Conducting zona a'zolarida hech qanday gazlar almashinuvi, difuziya gazlarda karbon tangidan chiqib, kislorodning kirishi vujudga kelmaydi. Respirator zona, ya'ni respirator zonani boshqacha qilib aytganda alveola deb atasak bo'laveradi. Alveolada albatta gazlar almashinuvi bo'ladi. Kislorodni qabul qilib, karbon tangidan yoki boshqa kerakli gazlarni tashqariga chiqarib yuboradi. Endi mana large airways, ya'ni o'sha havo yo'lidagi eng katta bo'lgan tashqaridan ichkariga sanashni boshlaymiz. Demak, birinchi havo o'tkazuvchi yo'llarimizga conducting zonaga burnimiz, og'iz bo'shlig'imiz, faringiz va larynx bo'lgan mana hiqildoqlarimiz, traxeya, traxeyadan keyin asosiy bronxlar, ya'ni katta bronxlar, main bronxlar, undan keyin labar bronxlar, bular havoda almashinuvda ishtirok etmaydi. Faqatgina o'tkazib berish vazifasini bajarib beruvchi sistema hisoblanadi. Endi rezistentlik degan tushuncha bor. Rezistentlik bu qarshilik, ya'ni mana bu traxeyani diametri desek, mana bu main bronxlar diametri, mana bu undan keyingi bronxlar, labar bronxlar, oxir oqibat mana shu diametr kamayib-kamayib terminal bronxlar va alveolani hosil qiladi. Endi bilamizki, havo mana bu diametri katta bo'lgan joyda bemalol harakatlanadi, ya'ni rezistentlik kam bo'ladi. Endi bu orasidagi diametr kichraygan sari, ya'ni toraygan sari oraliq rezistentlik ortib boradi. Bu havoga qarshilik qiladi. Mana ko'rishimiz mumkin, misol uchun bronxlar nafas yo'lidan large to medium, ya'ni eng katta large, undan keyin medium, o'rta va small airwaylargacha o'tgan sari havo qarshiligi ortib borar ekan. Oxir oqibat mana terminal bronxiyollarga yetib boradi. Terminal bronxiyola o'zining nomidan terminal, ya'ni oxirgi bronxiyollar hisoblanadi. Ulardan keyin alveola boshlanadi. Endi biz shu yerda bitta high yield point bor. Terminal bronxiyolalar bir-biriga parallel ravishda joylashgan. Buni qanday tushunishimiz mumkin? Mana shu bronxlar, mayda bronxlar oxir oqibat mana bunday terminal bronxlarni hosil qiladi. Ko'rib turibmiz, hammasi bir-biriga parallel. Bu parallel joylashuvi qarshilikni juda ham tushirib beradi. Rezistentlik tushirib bergandan keyin bemalol biz nafas olganimizda alveolaga yetib boradi. Agar shu terminal bronxiyalarimiz parallel emas, ketma-ket ulanganda, misol uchun mana bunday, bundan mana bunday, bundan mana bunday bir-biriga ketma-ket ulanganda edi, unda qarshilik juda ham katta bo'lib ketardi. Olgan havoyimiz o'pkamizga yetib bormasdi. Large airwayslar nafaqat havoni o'tkazib beradi, balki yana bir qancha o'ziga yarasha funksiyalari bor, havoni ilitib beradi. Humidifiers degani havoni namlab beradi va filtr vazifasini ham bajarib beradi. Ya'ni o'sha nafas yo'llaridagi shilliqlar, siliyalar, tukchalar, o'sha kirayotgan har xil chang zarralari yoki misol yoqqan misollarni tushunishimiz mumkin, shu burnimizdagi tuklar ham havoni ilitadi, namlaydi, kirayotgan chang ushlab qoladi, kirayotgan bakteriyalarni, mikroblarni hammasini o'sha yerda qanchadir miqdorda bo'lsa ham organizmni ushlab qoladi. Men ushlab qolmasdan ichkariga kirib ketgan taqdirda ham mana bu siliyalarimizni, shu traxeya yoki bronxlar deb olsak, mana bunday siliyalarimizni retrograd harakat tufayli yana orqaga qaytib chiqarib yuboradi. Ya'ni o'sha mukus bilan, silliq bilan, shilliq bilan haydab-haydab teskari harakatlanib, clearance'ligini ta'minlab beradi. Bu bo'shliqlar mana shu nafas yo'llari, katta nafas yo'llari, ya'ni gazlar almashinuvida ishtirok etmaydi. Buni boshqacha qilib anatomic dead space yoki anatomik o'lik bo'shliqlar deb atasak ham bo'laveradi. Bu yerda havo shunchaki turib qoladi, yig'ilib qoladi, lekin u yerda gazlar almashinuvi vujudga kelmaydi. Ya'ni funksiyasi jihatdan hech qanday funksiya bajarmaydi u bo'shliqlar. Shuning uchun uni anatomik o'lik bo'shliqlar deb ataymiz. Agar funksiya bajarganda edi, unda o'lik bo'shliq hisoblanmagan bo'lardi. Nafas sistemasida o'sha asosiy hujayralardan bittasi goblet sellar. Goblet sellarda biz o'zbekchasiga qadoqsimon hujayralar degan bo'ladi. Buni keyingi slaydlardan ko'rib o'tamiz. Vazifasi shilliq ishlab chiqarish. Va hammaga ma'lum bo'lgan cartilage, tog'ay. Traxeyan tog'ayi bor, katta bronxlar tog'ayi bor, main labar bronxlar tog'ayi bor. Oxir oqibat tog'ay yo'qali-yo'qali o'sha muskulga aylanib qoladi. Ya'ni tog'ay va goblet hujayralar
O bronxni oxirigacha davom etadi. Katta bronxlar, o'rtacha, mayda bronxlargacha hammasida tog'ayi ham bo'ladi, goblet hujayralari ham bo'ladi. Goblet hujayralari shilliq qilib bersa, tog'ayi uni mustahkamligini ta'minlab beradi. Endi nafas yo'limizi epiteliysi ko'pincha mana pseudostratified ciliated columnar hujayralardan tashkil topgan. Buni qanday tasavvur qilsak bo'ladi? Ya'ni ko'p qatorli ciliated degani o'sha tukchalari mavjud bo'lgan, columnar degani silindr simon degani. Mana bunday hujayralar. Taxminan mana shunday joylashgan bo'ladi. Mana silindr simon hujayralar. Hammasi mana hujayra. Buni yadrolari har xil balandlikda joylashgan. Bittasi mana bu yerda yadrosi, bittasi mana bu yerda yadrosi, bittasi mana bu yerda, yana bittasi mana bu yerda yadrosi, bittasi o'rtada. Natijada biz mikroskopda qaraganimizda xuddiki ko'pgina qator hosil qilganga o'xshaydi bu hujayralar. Bu yerda bitta hujayra, birinchi qator, ikkinchi qator, uchinchi qator yadrolari har xil tartibda joylashganligi uchun biz uni ko'p qatorli deymiz. Lekin soxta u sabab faqatgina bitta qatorni iborat silindr hujayralargina xolos bu. Shuning uchun buni pseudostratified, ya'ni soxta. Pseudo so'zining ma'nosi soxta degani. Stratified degani o'sha taklangan, yig'ishtirilgan, soxta yig'ishtirilgan degani, soxta qator hosil qiladigan degan ma'noni ham bildiradi. Boshqacha qilib aytganda, ko'p qatorli desa ham bo'laveradi. Ko'p qatorli siliyalarga ega bo'lgan silindr simon hujayralar. Bu hujayralar mana bronxlardan tortib, bronxiyolalargacha oxiriga mana terminal bronxiyollarda boshlanishgacha bo'lgan barcha nafas yo'llarining epiteliysi shu hujayralardan tashkil topgan. Endi terminal bronxiyollardan boshlab kub simon hujayralar boshlanadi. Kub simon hujayralar o'z nomi bilan kubga o'xshagan to'rtburchak hujayralar. Ularning o'zini maxsus mana yadrosi mavjud bo'ladi. Ya'ni shaklini bemalol kub simonligini mikroskopda qaralganda ajratib olishimiz mumkin. Bu hujayralardagi siliyalar, nomini ham aytib o'tdim, retrograd teskari harakat qilganligi hisobiga mana mukozda clearance-lik xususiyati bor. Ya'ni debrislarni o'pkadan, nafas yo'llaridan tashqariga chiqarib yuboradi. Buni mana mukosiliar eskalator degan ham bo'ladi. Eskalator bilamiz, tevaga qarab harakatlanadi, o'sha zinalardan iborat. Xuddi shunday o'sha kirgan infeksiyami, havo yo'llaridagi ortiqcha chang zarralarimi o'sha siliyalarda harakat tutibali tevaga ko'tarib-ko'tarib, ya'ni nafas yo'li bilan tashqariga chiqarib yuboruvchi, o'zini o'zi tozalovchi tizima hisoblanadi. Endi nafas yo'lida u tog'ay, bu hujayralardan tashqari mana bu silliq muskullar ham mavjud. Bu simuz muskullar terminal bronxiyollarni oxirigacha davom etadi. Undan keyin ham bo'ladi, umuman yo'q bo'lmaydi, undan keyin siriylashib ketadi. Spurs degani o'sha siyraklashib, o'sha kamayishni boshlaydi. Bu silliq muskullarda biz o'tgan darslarda ko'rdik, o'sha parasimpatik, simpatik innervatsiya olganda kengayib torayishini ko'rdik biz. Demak, shu silliq muskullari hisobiga bronxlar kengayadi, bronxodilatatsiya yoki bronxlar torayadi, bronxokonstriksiya. Buni yana chuqur farmakologiya kurslarida o'rganib chiqamiz. Endi e'tiborimizni mana bu rasmga qaratsak. Misol uchun mana bu insonni kesib ko'rsatilgan yon tarafdan ko'rishimiz mumkin. Mana nazal konhe, ya'ni o'sha burun suyaklarida nazal konhalar mavjud. Bu mana bu yerdan kelayotgan, burundan kelayotgan havoni turbulent oqimini vujudga keltiradi. Mana bu yerga uriladi, bu yerga uriladi, bu yerga uriladi. Mana shunday urilib-urilib havoni iliydi, namlatadi, changlardan tozalaydi va keyingi nafas yo'llariga o'tkazib yuboradi. Mana bu qism olfactory area degani, bu nafasni hid biluvchi qismi. Ya'ni bu yerda nervus olfactory reseptorlar joylashgan, u yerda hid bilinadi va bosh miyaga jo'natiladi. Ya'ni mana shu qismda hisoblanadi. Undan keyin nafas yurdi, keyin mana bunday sinuslar ham mavjud. Mana sfenoid sinus ko'rishimiz mumkin, yoki mana paranazal sinuslar. Bular o'sha bosh suyaklari yoki yuz suyaklaridagi suyaklar aro bo'shliqqa havoni kirib qolishi. Masalan, uchun gaymor bo'shliqlari bor. Biz gaymorit yoki sinusit deb aytadigan kasalliklarimiz ham o'sha bo'shliqlarda epiteliysining yallig'lanishi hisobiga kelib chiqadi. O'sha yerda yiring to'planib qoladi. Shu normal havo shu yerda sinuslarda doimo bo'ladi. Undan keyin mana faringial tonzillar, undan keyin mana nazofarinkes, orofarinkes, mana bu joyda mana larinkes, oxir oqibat mana traxeyaga yetib keladi va pastki organlarga havo o'tishni boshlaydi. Bronxlar, o'pkalar qilib. Endi slaytimizda biz endi conducting sistemaga o'zi qaysilar kiradi va qanday hujayralarni tashkil topgan bir qator ko'rib chiqamiz. Mana conducting sistema, mana bu traxeyalar, traxeyalar kelib mana bifurkatsiya bo'lishni boshladi va mana main bronxlar mana labar bronxlarga, mayda bronxlarga bo'linib ketyapti. Main mayda bronxlarga bo'lingan bilan lekin bular ham
hali katta airwaylar hisoblanadi. Bronxlar deb atasak bo'laveradi. Mana ko'rib turibmiz, cartilage, ya'ni tog'ayi bu yer davom etib ketyapti. Mana bronxlar devorida ham davom etyapti. Mana bronxlarda ham, traxeyani ham deyarli tuzilishida bir xil ko'rishimiz mumkin. Mana bu lumen, lumen degani bo'shliq. O'sha nafas yo'lining bo'shlig'i mana bu eng tashqi taraf, mana bu ichkari taraf hisoblanadi. Endi mana ko'rishimiz mumkin, biz aytgan mana bu pseudostratified ciliated columnar epiteli. Mana yadrolari har xil katta kichikligi, bittasi yuqori qismida, bittasi pastki qismida. Mana ko'rib turibmiz, har xil joylashgan. Hammasini o'zi mana siliyalari mavjud. Bularda harakati tufayli shilliq harakat qiladi. Buni vazifasini biz ko'rib o'tdik. Ikkinchi hujayralar mana bazal hujayralar. Bu bazal hujayralar vazifasi nima degan savol tug'iladi. Bazal hujayralar mana shu ciliated hujayralarda yoki mana bu goblet hujayralarda mana bu bazal membranaga yopishtirib turadi. Biz qon tomir tizimida ham ko'p gaplashamiz, hali gistologiyada bazal membrana mavjud. Bazal membrana o'sha kollagenlardan tashkil topgan, xuddiki mana shu hujayralar o'tirish uchun maxsus o'rindiq hisoblansa ham bo'laveradi. Mana shunday bazal membrana mavjud. Bu membranaga shu hujayralarni yopishtirib turuvchi hujayralar bular bazal hujayralar hisoblanadi. Endi mana goblet hujayralarini ko'rishimiz mumkin. Goblet hujayralar sekret ishlab chiqaradi. Ya'ni mana bu mukozani ta'minlab beruvchi hujayralar ular goblet hujayralar hisoblanadi. Shilliqda goblet ishlab chiqaradi, shilliqda harakat qilantirish uchun ciliated mana shu o'zimizda pseudostratified hujayralarimiz amalga oshirib beradi. İkinci qatorda buni mana silliq muskullar, smooth muscle'larni ko'rishimiz mumkin. Silliq muskullarni mana agar bu toraysa nafas yo'li torayadi, bu dilatatsiya bo'lsa nafas yo'li kengayadi. Va eng tashqi tarafdan mana cartilage o'rab turibdi. Cartilage buni orqa tomoni ko'rsatilmagan. Cartilage'lar yarim aylanasimon bo'ladi. Ya'ni to'liq bo'lmaydi, mana bunday bo'ladi taxminan. Mana bu qismi muskul qismi qolib ketadi, mana shu qism muskul bo'lib qoladi. Bunga sabab nima? Bunga sabab mana bu joyda bu muskul qismiga tegib turuvchi qizil o'ngachimiz mavjud. Qizil o'ngachimizni u cartilage qattiq bo'lganligi uchun zararlab qo'ymasligi uchun shu orqa taraf qizil o'ngachga yopishtiradigan qismi muskuldan tashkil topgan bo'ladi. Endi maydalashyapti yana. Bronxlardan bronxiyollarga o'tdi. Bronxiyollarga o'tganda mana ko'rib turibsizlar, deyarli mana hamma tog'ay qismi yo'qolib ketdi. Endi bu yerda mana bu ciliated hujayralarni ko'rib turibmiz, lekin bu ciliated hujayralar endi pseudostratified mass, simple oddiy ciliated columnar epiteli. Ya'ni ko'rganimizda faqatgina bir qator ko'rinadi. Simple degani bir qator hujayralardan tashkil topgan. Mana bu ham aslida bir qator, faqat mikroskopda yadrolari har xil bo'lganligi uchun biz ko'p qatorli ko'ramiz. Shuning uchun buni pseudostratified deb nomlaymiz. Endi mana bu simple, oddiy, ciliated, o'sha siliyalarga ega bo'lgan kolumnar epiteli. Ya'ni silindr simon epitelilar ko'rib turibmiz. Va bularning orasida mana bu yerda mana club cell'lar ham mavjud. Club cell hech qanday sekret ham ishlab chiqarmaydi, hech qanday mana bunday siliyalar ham mavjud emas. Bu o'zi maxsus o'pkani funksiyasini bajarib beruvchi hujayralar, ya'ni o'sha yerda mana bu hujayralar zararlansa, regeneratsiyani ta'minlab beradi. Yoki yallig'lanish ketayotganda shu yerda yallig'lanishda inflammatory sitokinlarni ishlab chiqarib beradi yoki biror bir immunitet tizimasini o'zgarishiga ta'minlab beruvchi yordamchi hujayralar deb hisoblasak bo'laveradi. Lekin club cell'lar hech qanday shilliq yoki mana bu siliyalardan foydalanib ishlarda amalga oshirmaydi. Ya'ni o'zining alohida funksiyalari mavjud. Endi mana terminal bronxiyollardan mana bu ham tog'ay yo'q, smooth muskullardan tashkil topgan mana. Smooth silliq muskullar bronxiyollar devorini ham torayishi yoki kengayishiga sabab bo'ladi. Endi bronxiyollardan keyin terminal bronxiyollarga o'tib ketamiz. Terminal bronxiyollar oxirgi bronxiyollar hisoblanadi. Bularda mana endi silindr simon hujayralar kub simon mana kuboidal epiteliyaga ajraldi. Bunda ham o'zining maxsus mana siliyalari mavjud, bu yerda ham mana club cell'lar mavjud. Va mana silliq muskullar ham mana smooth muskullar ham juda ham torayapti. Buni ko'rib turibsizlar, mana traxeyada qalin bronxiyollarda o'rtacha va terminal bronxiyollarda mana smooth muscle juda ham ingichka. Sababki ko'rib o'tdik, smooth muscle'lar ham oxirga borib siriylashib ketadi deb gaplashib oldik. Endigi slaydimiz mana respirator zona haqida gaplashib chiqamiz. Respirator zonalarga o'pkani parenximasi yoki mana respirator bronxiyollar, demak terminal bronxiyollardan keyin kichkinagina respirator bronxiyollar mavjud. Undan keyin mana
alveolar dakt ve alveolar sak. Dakt yani alveolarning yo'li, yani mana bu yo'li ve mana alveolar sak, alveolar qopcha. Shu umumiy alveolarni hosil qiladi. Ikkovining birdaniga alveola deb aytsak ham bo'laveradi. Bu yerda gaz almashinuvi vujudga keladi. Ya'ni bu anatomik o'lik bo'shliqlarga kirmaydi, chunki bu yerda diffuziya bo'ladi. Endi bu respirator sistemani ko'rishimiz mumkin. Mana respirator bronxiyollar, mana oxirgi bronxiyollar va bu yerda mana alveolar daklar va mana bu alveolar saklarni ko'rishimiz mumkin. Alveolar saklarda mana ko'rib turibsizlar, vena va arteriya qoni tashqi tarafdan to'g'risimon bo'lib juda ham katta miqdorda o'rab olgan. Respirator bronxiyollarniga hujayralar bo'lsa, kupsimon hujayralari mavjud, lekin bu yerda mana ko'rishimiz mumkin. Ham yassi squamous hujayralar mavjud, ham mana kuboidal hujayralar mavjud. O'zi ko'rib o'tdik, mana terminal bronxiyollarda uni oldingi slaydda hammasi kupsimonga aylanib bo'lgandi deyarli. Endi mana bu respirator bronxiyollarda hatto mana bu yassi squamous epiteliylar ham paydo bo'lishni boshlayapti. Yassi epitelida hech qanday mana bu siliyalar mavjud bo'lmaydi, faqatgina mana kupsimon hujayralarida ayrimlarida siliyasi mavjud bo'ladi. Ayrimlari o'zini siliyasini yo'qotishni ham boshlaydi. Keyinchalik alveolaga o'tib ketadi. Alveolada hammasi mana oddiy squamous, ya'ni yassi epiteliylardan tashkil topgan. Siliyalar ham mana oxirgi mana respirator bronxiyollarga kelganda deyarli siliyalar tugaydi. O'sha joyda ayrim hujayralarda mavjud, ayrimlarda mavjud emas. Mana bu rasmni ko'rib turganlaringizdek holat uchishga keladi. Keyin mana alveolaga o'tgandan keyin umuman siliya bo'lmaydi, hujayralar yassilashib ketadi. Endi alveolatsitlarda biz keyingi slaydlarda to'liq to'xtalib o'tamiz. Mana birinchi tip pnevmatit yoki alveolatsit, ikkinchi tip pnevmatit yoki ikkinchi tip alveolatsitlar va mana alveolar makrofaglar mavjud. O'sha o'pkaning ichida maxsus mana shu immun hujayramiz, qon hujayramiz, makrofaglar mavjud. Makrofaglarning vazifasi o'sha yerdagi debrislarda, ya'ni o'sha yerdagi musorlarda yoki o'lgan hujayralarda shikastlangan mahsulotlarini endi klirens qilgani, o'sha yerda siliya yo'q-ku, u harakatlarni tirib chiqarib yubora olmaydi alveola. O'z-o'zidan u yerdagi tozalikka javob beruvchi hujayra bu makrofag hisoblanadi. Yana u yerda makrofaglar immunitet tizimini, immun response, immun javobni hosil qilib beradi. Keyingi slaydlarda ko'rib o'tamiz, heart failure cell, ya'ni o'sha makrofaglarning yana boshqacha nomi, buni gistologiyalardan ham yoki patologiyalardan ham ko'p uchratamiz. Boshqacha qilib, o'sha o'pka yetishmovchiligi, yurak yetishmovchiligida heart failure cellslar ham deb ataymiz. Buni keyingi slaydlarda ko'rib chiqamiz. Endigi slaydimizda biz traxeyaning histologiyasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, dastlab mana traxeyaning epitelisi shu PCC, pseudostratified ciliated columnar epitelilardan tashkil topgan va goblet hujayralardan iborat. To'g'aylari 16 ta 20 ta S shaklidagi mana shu kartilaj yarim aylanasimon ring, o'sha halqalardan tashkil topgan va o'zini maxsus bezlari bo'ladi. Bu bezlar sekret ishlab chiqaradi, suyuqlik ishlab chiqaradi yoki har xil tashqi sekretsiyani amalga oshirib beruvchi seromukoz bezlari ham mavjud. Va mana silliq muskullari ko'rib turibmiz. Mana bu yerga ochiladi. Ya'ni S-shaped cartilage o'sha tugayotgan qismida bo'ladi. Ya'ni uni oldin aytib o'tganman. O'sha qizil o'ngga joylashgan joyda S shakli bo'lib tugaygan, S shakli tugash joyda o'sha joyda muskullar joylashadi. Sabab qizil o'nggacha botmaslik kerak deb gaplashgandik. Va elastik tolalari, boshqa kollagen, elastin, boshqa oqsillar ham bu yerda mavjud. Endi mana bu rasmga e'tiborimizni qaratsak. Mana bu lumen, o'sha traxeyaning bo'shlig'i. Mana bu mana ciliated columnar epiteli. Ya'ni har xil mana yadrolarni ko'rsanglar, mikroskopda ko'rsanglar ham, bittasi yuqorida, bittasi pastda, bittasi yuqorida, bittasi pastda. Demak, pseudostratified. Bu ko'p qatorli hisoblanadi. Buni ko'rishimiz mumkin. Bu qavatni biz lamina propria yoki mukoza qavat ham deb ataymiz. O'zi qavatlar mana birinchi mukoza qavat. Bu shilliq qavat hisoblanadi va shilliq osti qavat mavjud. Buni shilliq ostini submukoza deb ataymiz. Submukoza. Va undan keyin tog'ay qavat bor, mana cartilage, cartilagedan oldin smooth muscle. Va cartilage. Demakki, o'sha traxeya 4 qavatdan tashkil topgan, mukoza, submukoza, silliq muskul va tog'aydan tashkil topgan desek ham adashmagan bo'lamiz. Endi rasmga qaraymiz. Mana lumeni epitelisi va mana o'sha lamina propria o'zini
Silliq qavatning ostida mana bu yerda bazal membranalar joylashgan. Bu yerda bazal hujayralar joylashgan deb gaplashdik. Mana bu yerda endi submukoza qavat. Submukoza qavatida sekret ishlab chiqaruvchi mana bu seromucinus hujayralar mavjud. Ya'ni o'sha mutsin ishlab chiqaradi, ko'pincha o'sha karbogidratlarga o'xshagan o'zini maxsus suyuqliklar, sekretlar, ya'ni tashqi sekretsiya bezlar, gormonlarga o'xshab har xil suyuqlik ishlab chiqaruvchi mana bunday seromukoz glandlar mavjud. Undan keyingi qavat mana gialin cartilage. Ko'rishimiz mumkin. O'sha gialinli tog'aylardan tashkil topgan. Eng oxiri mana tog'ayda ham eng tashqi tarafda mana fibroelastic tissue yoki mana bu elastik tolalari mavjud. Bu bo'lishi mumkin, kallaga ham bo'lishi mumkin. O'sha tog'ayda ham ushbu tarafdan nomiyagina qoplab turuvchi fibroelastik to'qima mavjud. Bu qavatni boshqacha qilib mana adventitsiya deb nomlasak ham bo'laveradi. Demak, umumiy mana shu ko'rib turgan rasmlarning traxeyani histologik tuzilishi. Mana bu rasmda ham mana siliyalarni ko'rishimiz mumkin, mana goblet hujayralarini ko'rishimiz mumkin. Endi shu yerda bir narsa kelib chiqadi. Agar siliyalarimiz, mana siliated hujayralarimiz qancha uzun bo'lsa, ya'ni taller degani shu novcha bo'lsa, shu yerda goblet hujayralar va mana submukozal glandlarda soni ortadi. Misol uchun ko'rishimiz mumkin. Mana shunday balandlikdagi hujayralarda siliya qancha baland bo'lsa, qancha uzun bo'lsa, buni orasiga shuncha goblet hujayrasi sig'adi yoki buni orasiga shuncha mana bu bezlar, sekretsiya bezlari sig'adi degan tushuncha kelib chiqadi. Endi buni klinikasi bilan bog'lasak, surunkali chekuvchi odamlarda, chunki chekuvchilarda o'sha sigaretning tutuni to'xtovsiz irritatsiya qiladi. O'sha traxeyadagi epiteliylarni zararlaydi. To'xtovsiz zararlanish natijasida mana bu siliated, ya'ni o'sha kolumnar epiteliyimiz, silindr simon shaklidagi epitelimiz endi skvamoz epiteliyga aylanib qoladi. Buni biz metaplaziya deb ataymiz. Metaplaziya plaziya degani hosil bo'lish, meta degani o'zgacha, boshqacha degan ma'noni bildiradi. Ya'ni dastlab o'zi uzun silindr shaklida funksiyani bajarayotgandi, endi yassilashib ketadi. Yedirilib ketganga o'xshab yassilashadi. U siliyalari ham yo'qolib ketadi, funksiyasini buzadi, ya'ni metaplaziyaga aylanish boshlaydi. Shuning uchun nafas chekuvchilarda o'sha nafas olish tizimasidagi o'pkalarda ko'p kelib chiqadigan kasalliklar o'sma hisoblanadi. Sabab metaplaziyadan keyin umuman boshqacha funksiyaga ega bo'lgan hujayralar paydo bo'lishni boshlaydi. Ularning meyozi buzilishi natijasida boshqacha o'smalar kelib chiqadi, boshqa joylarga metastaz bera oladi. O'smani o'sha o'pka raklari kelib chiqishining sababi ham ko'p chekuvchilarda o'sha skvamoz epiteliyida skvamoz metaplaziyasi hisoblanadi. Agar o'sha joyda chekishni vaqtida to'xtatsa va yana qaytadan sog'lom hayotga qaytsa, bu jarayon reversible, ya'ni qaytuvchi jarayon. Sekin-sekin o'sha traxeyadagi epitel hujayralari o'zini funksiyasini tiklab, endi skvamozdan yana qaytib silindr shakliga o'tib qolishi ham mumkin. Lekin agar buni nazoratdan chiqarib yuborsa, surunkali chekaversa, chekishni tashlamasa, aniq o'smalarga sabab bo'ladi. Ending slide'imizda biz primary ciliary dyskinesia haqida gaplashib chiqamiz. Bu kasallikda boshqacha nomi bilan yoki Cartagenal sindrom ham deb atasak bo'laveradi. O'zi nomidan kelib chiqyaptiki, mana dastlabki siliya, o'sha nafas yo'lidagi umuman barcha organizmimizdagi siliyalarda dyskineziyasiga sabab bo'ladi. Kineziya degani kinetik degani harakat, dis degani buzilish degan ma'noni bildiradi. Umumiy harakat buziladi. Siliyalarda o'sha qayerda tukchalar bo'lsa, ularda harakati buziladi. Buni genetikada, hujayra biologiyasida to'liq tushuntirilgan, to'liq mavzularimiz bor. Buni qisqacha hozir anatomiy jihatdan tushunib o'tsak, bu kasallik mana avtosomal retsessiv, o'sha yerda mana DNA oqsillari mavjud. DNA oqsillari shu mana shu bronxlar desak, mana shuni mana siliyalarni harakatlantirib beruvchi oqsil hisoblanadi. O'sha mikrotrubochkalarda ichida joylashgan oqsili, shu DNAning qo'lida muammo kelib chiqishi, genetik defekti siliyani immotil, ya'ni umuman harakatlanmaydigan harakatlanmasligiga sabab bo'ladi. Natijada o'sha siliyalar bor epiteliylarda disfunksiyasiga uchraydi. Buni biz hazm yo'lidagi varsinkalarda ko'rishimiz mumkin. Nafas yo'lida gaplashib o'tdik hozir. Hamma hujayralar deyarli siliyalari mavjud. Buni ko'p o'sha bachadonda hatto spermatozoidni dumidagi harakatlanish vazifasini ham shu siliyalar qilib beradi. Endi bular buzilishi bir qancha defektlarga sabab bo'ladi. Hozir ularni ko'rib chiqamiz. Bu kasalligimiz genetik kasallik bo'lganligi uchun dastlabki hali bola tug'ilmasidan oldin buni bir qancha belgilarini ko'rishimiz mumkin. Hatto o'sha embrional rivojlanish davrida onani qornidaligida
Situs inversus ko'rishimiz mumkin. Situs inversus barcha ichki organlarda joyini almashib qolishi. Misol uchun yuragimiz ko'p qismi chapda emas, o'ngga o'tib qolishi. Mana bu rasmni ko'rib turibmiz mana. Yoki mana bu rasmda jigarimiz hatto o'ng tomondan chap tomonga o'tib qolishi ham buziladi. Bunga sabab o'sha embrional rivojlanish davrida hujayralarning migratsiyasi, joyini almashtirishi, aylanishi, rotatsiyasi shularning buzilishi hisobiga kelib chiqadigan muammolar hisoblanadi. Yoki mana bu hearing loss. Eshitishni yo'qolishi. Bunga sabab eshitishda ham bir qancha siliyalar ishtirok etadi. Hatto o'sha bizning chig'anog'imiz, quloqimizdagi chig'anog'da ichidagi o'sha perilimfa, endolimfa harakatlarida ham maxsus o'sha hair cell'lar mavjud. O'sha tukli hujayralar, ularning ham siliyasi qimmillashuvi bizning eshitishimizga sabab bo'ladi. Endi bu hujayralardagi defekt umumiy eshitish funksiyasini buzilishiga, karlikka sabab bo'ladi. Yoki mana recurrent infection qayta-qayta infeksiya bo'lish, qayta-qayta sinusitlar mana ko'ryapmiz. Sinusitlar o'sha nomini aytib o'tdik, gaymor bo'shliqlari, sinuslar, paranazal sinuslar, shu bosh suyagi yoki yuz suyaklaridagi bo'shliqlarda epitelisi yallig'lanishi. Bunga sabab nima? Siliyalar harakat qila olmayapti. U yerdagi clearance-likda, tozalikka javob beruvchi tizim bu o'sha siliyarda, siliyalarda eskalatorlik funksiyasi edi. Siliya o'sha joyda mukus harakatlanmayapti, u mukusga bakteriyalar kelib tushyapti, infeksiya kelib tushyapti. Uni davolagan bilan yana qaytadan bu kasallik recurrent infeksiyaga sabab bo'laveradi. Ya'ni qayta-qayta quloq infeksiyalarga sabab bo'ladi. Hatto mana bronxektazlar, oxir-oqibat o'sha joyda mana debrislar, patogenlar to'planib, bronx yo'llar yallig'lanishi, o'pkani yallig'lanishi bir qancha buzuqliklarga sabab bo'ladi. Yoki mana infertility. Infertility degani urug'lanish sodir bo'lmasligi. Bu bo'lishi mumkin ayollar ham erkaklarda ham. Endi ayollarda infertility qanday kelib chiqadi desek, o'sha ectopic pregnancyga sabab bo'lib qoladi. Ectopic pregnancy bu bachadonda homilani bachadondan tashqarida paydo bo'lishi. Misol uchun buni mana shuni tasavvur qilsak. Mana bachadon, mana bu chizganim bachadon, mana bu trubalar. O'sha bachadonda fallopian trubalari. Endi bunga mana shu joyga tom hujayra tushdi. Shu yerda mana spermatozoid urug'ladi. Urug'lagandan keyin shu yerda mana urug'lanish sodir bo'ldi. Endi bu harakatlarni mana bachadonga migratsiya qilish kerak edi. Bu harakatida ham mana bu fallopian trubalardagi siliyalar ta'minlab beradi. Bu siliyalarning buzilishi homilani shu yerda paydo bo'lib qoladi. Ya'ni o'sha yerdagi ectopic pregnancy deb nomlanadi, boshqa joyda paydo bo'lib qolgan homila. Normada bachadonda bo'lish kerak edi, lekin bizda fallopian trubada hosil bo'lyapti. Demak, bu ham yomon oqibatlarga olib keladi. Keyinchalik yoki erkaklarda immotil mana spermatozoid. Bu degani spermatozoidning dum qismi harakatlanishi buzildi, endi harakatchan spermatozoiddan asar ham qolmadi. Ikkalasi ham ayolda ham erkakda ham infertilityga sabab bo'ladi. Buni bilishimiz uchun biz laboratoriya testi o'tkazamiz. Laboratoriya testimizda ko'pincha burundan chiqayotgan nitrik oksid kamaygan bo'ladi. Endi kamaygan bo'ladi. Bunga sabab o'sha clearance-likda buzilganligi. Normalda ko'proq chiqarish kerak bo'ladi, lekin ko'p qolib ketadi ichkarida. Buni screening testlarida o'tkazishimiz mumkin. Endi bu kasalligimizni to'liq patogenezini, boshqa haqiqiy yana chuqurroq o'rganishimizni patologiya kurslarida yoki hujayra biologiya kurslarimizda gaplashib chiqamiz. Ending slaydimizda biz bronxlar haqida gaplashamiz. Bronxlarda epitelist ham mana deyarli traxeya bilan bir xil, ya'ni o'sha kolumnar pseudostratified epiteliy bilan qoplangan. Cartilage irregular plates. Bu irregular degani biz traxeyada ko'rdik, ketma-ket 16 ta 20 ta shu S shaklidagi bir xilda regular joylashgan bo'ladi. Endi bronxga o'tgandan keyin sal orasi siri, biri S shaklida, biri U shaklida yoki orada joylar kattalashib ketgan, ya'ni tartibsiz joylashgan cartilagelar bo'ladi, lekin bo'ladi. Va glandlari ozroq bo'ladi. Traxeyaga nisbatan mana seromukoz o'sha glandlari mavjud bo'ladi. Silliq muskullari mavjud, deyarli ko'proq, elastik tolalari abundant degani yuqori, juda ham ko'p. Traxeyaga nisbatan anchagina ko'p hisoblanadi. Mana bu histologiyada ko'rishimiz mumkin, mana bronxlarda devori, bronxlar devorida mana cartilage plates'larni ko'rishimiz mumkin. Mana irregular, har xil mana bu joyda, mana bu joyda, mana bu joyda atrofini o'rab olgan cartilage'lar mavjud. Buni mana epiteliylar ham mana bu siliyalardan tashkil topgan, mana shunday epiteliy buni atrofida ham o'sha pastida mukoz hujayralar, mukoz seromukoz hujayralar mavjud.
Bu ham xuddi traxeyaga o'xshab, mukoza, submukoza, masalan, muskul kartilajlardan tashkil topgan. Va kartilajlar eng tashqi tarafda mana shu elastik tollari juda ham ko'p hisoblanadi. Endi bronxlarda klinikasiga kelsak, ko'pincha bronxial metastaz tumorlar mavjud. Ya'ni o'sha bronxlarda vujudga keladigan, bronxlarga metastaz beriladigan o'smalar mavjud. Bronxogenik karsinomalar biz o'tgan darslarda ko'rib chiqdik. Bular mana bu Kulchinskiy hujayralardan kelib chiqadi. Kulchinskiy sellarda hozir tushuntirib beraman nimaligini. Mana shu bronxlarda bazal membranasi. Bronx devorining bazal membranasida bronxlarda epiteliy mavjud mana. Ciliated kolonnar epiteliy. Ularda yadrolari har xil kattalikda joylashgan mana. Shuning uchun pseudostratified deb nomladik. Endi bularda orasida yana bir hujayralar mavjud. Ular mana bu Kulchinskiy sellar. Mana shuni chizishimiz mumkin. Kulchinskiy sellarda vazifasi xuddiki endokrin sistemani bajarib beruvchi hujayralar hisoblanadi. Kulchinskiy sellarda kelib chiqishini ikkita o'sha gipoteziyasi bor, ikkala hujayrasiga ham o'xshaydi, ya'ni epiteliyga ham o'xshaydi, hamda neural crest sellarga ham o'xshaydi. Neural crest sellarda embriologiya kurslarida o'qiymiz. Bu xuddiki navigator hujayralar asli kelib chiqishi nerv hujayrasi hisoblanadi. U o'sha migratsiya qilib, embrional rivojlanish davrida tanani turli joylarga tarqab ketgan hisoblanadi. Biz bilamizki, o'sha neyronlar sekretsiya ishlab chiqaradi. Misol uchun neyronning oxiridan adrenalin chiqadi, asetilxolin chiqadi, noradrenalin ishlab chiqariladi. Demak, bu ham asli neyral hujayra bo'lganligi uchun epiteli hujayraga ham o'xshaydi, neyral hujayraga ham o'xshaydi. Buni Kulchinskiy degan olim topgan, shuning uchun o'zi nomi bilan nomlagan Kulchinskiy hujayralar mavjud. Bular ishlab chiqarish mumkin serotonin, kalsitonin, hatto o'sha adrenalin, noradrenalinni ham ishlab chiqaradi. Xuddi nafas tizimamizdagi endokrin hujayralar deb atasak ham bo'laveradi. Yoki boshqacha qilib, boshqa nafas enzimlarini ishlab chiqaruvchi hujayralar ham xuddi shu Kulchinskiy hujayralar hisoblanadi. Buni yana bambezin, o'sha ovqat hazm qilishda ichaklar traktini harakatlantiruvchi yoki harakatlarni susaytiruvchi enzimlar ham xuddi shu Kulchinskiy sellardan topilgan. Demak, bu yerda klinikasi ko'pincha shu bronxlarda vujudga keladigan metastatik tumorlar shu Kulchinskiy sellar hisobiga kelib chiqadi. Shularda buzilishi, regulyatsiyasi, mitozini regulyatsiyasi buzilishi hisobiga bu hujayralar o'smaga aylanib qoladi, to'xtovsiz ko'payib ketadi. To'xtovsiz ko'paygandan keyin bular ishlab chiqaruvchi enzimlar ham, sekret mahsulotlari ham, polipeptidlar ham, gormonlar ham ko'payib ketadi. Ya'ni bronxogenik karsinomalarda bir turga kiradi bu ham. Endigi slaytimizda biz bronxiollar haqida gaplashib o'tamiz. Bronxiollarning epiteliysi bu ham mana ciliated, bir qancha goblet sellari mavjud, lekin juda ham ko'p emas. Va bunda o'z nomiga mana klara hujayralari ham mavjud. Klara sellar nimaligini biz keyingi prezentatsiyalarda ko'ramiz. Ko'pincha mana terminal bronxiollargacha davom etadi. Kartilajlari umuman mavjud emas, tog'ayi, bezlar mavjud emas, seromukoz glandlar bunda mavjud emas. Endi silliq muskullari deyarli mana shu bronxial tridi juda ham katta proporsiyasi shunga to'g'ri keladi. Demak, deyarli hamma muskullar bronxiollarda joylashgan eng ko'p muskullar deb atasak ham bo'laveradi. Va elastik tollar bunda ham juda ham ko'p, abundant. Mana buning histologik tuzilishini ko'rishimiz mumkin. Mana bir qancha goblet sellar mavjud va mana ciliated, mana kolonnar, bular aylanib-aylanib bu terminal respirator bronxiollarga yetgandan keyin kubsimon shakliga o'tib qoladi. Kubsimondan va oxiri alveolga yetgandan keyin squamous shakliga o'tadi. Mana bu bazal membranasi mana va pastda mana pastki qismlari ko'rishimiz mumkin. Demak, mukoz, submukoza va bunda tog'ayi yo'q. Demak, smooth muscle va elastic fiber tollaridan tashkil topgan. Mana shu mana bronxiollar devorini histologik ko'rinishi. Mana ko'rishimiz mumkin. Yoki mana bu rasmda ham. Mana shular goblet hujayralar, sekretlar chiqaruvchi, mana bu siliyalar, mana bu yerda joylashgan mana bu yadro-yadrolar. Bular o'sha ciliated hujayralarda yadrolari hisoblanadi. Endigi slaytimizda biz klara hujayralari o'zi nimaligini gaplashib o'tamiz. Mana klara hujayralar bir qancha hujayralar guruhidan tashkil topgan, buni boshqacha nomda non-ciliated bronchial secretory cell deb ham atasak bo'laveradi. O'sha siliyasi yo'q, bronxiya bronxlar devorida joylashgan terminal bronxiollar ko'pincha yoki o'sha oxirgi bronxlarda devorida joylashgan sekretor hujayralar.
mana bronxial epiteliylar bilan birgalashib joylashadi. Buni vazifalari va bir qancha funksiyalari bor. Mana siliyalashmagan, mana airborne toksinlar mavjud, o'sha havodan kirgan har xil toksinlarni detoksifikatsiya qiladi, ya'ni zararsizlantiradi. Yoki o'sha siliated hujayralarda stem cell vazifasini bajarib beradi. Ya'ni stem cell degani asos hujayra, bu turadi mana bunday. Bular mana u o'sha silindr simon yoki kub simon siliated hujayralar. Bularda misol uchun bir qanchasi damage bo'ldi, o'ldi. O'lgandan keyin endi bu stem cell mitoz bo'ladi, ko'payadi va yana qaytadan mana shu yerdagi joyini to'ldirib qo'yadi. Ya'ni stem cell vazifasini ham bajarib berishi mumkin ekan. Ko'pincha bu ham klara hujayralar oshib ketishi mumkin miqdori. Ko'pincha har xil pollution degani havoni ifloslanganda, zararlanganda, ko'pincha buni mana shu sigaret chekuvchilarda bo'ladi. Sigaret chekuvchilarda klara sellar miqdori ko'payib ketadi. Bunga sabab o'sha ko'rib o'tdik, sigaret o'sha bronxiyollar, traxeyalar, ya'ni barcha hujayralar epitelini yedirib yuboradi. Yemirib olgandan keyin endi klara sellarning vazifasi ortib ketadi. Stem cell bo'lganligi uchun o'sha damage to'g'rilayman, yana qaytadan siliest hujayralarni qaytaraman deb mitozi ko'payib ketadi. Shuning uchun klara sellar sigaret chekuvchilarda miqdori anchagina ko'p bo'lishi mumkin. Deyarli mana 80% o'sha terminal bronxiyollarda liniyasini, epitelial liniyasini 80% ni klara hujayralar tashkil topargan. Juda ham ko'p ekan. Klara hujayralari, siliated hujayralar yonma-yon, ketma-ket bir-biriga shunday kelaverar ekan. Biz o'tgan darsda eslaringizda bo'lsa, cystic fibroz degan kasallikni gaplashib o'tdik. Xlor kanallarini transporti buzilish bilan kechadi. Ayni shu xlor kanallarda xuddi shu klara hujayralarda joylashgan. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Xlorid ion transportida ham o'sha terminal bronxiyollarda asosiy vazifani klara hujayralari bajaradi. Shu hujayralardagi xlor kanallarining bo'lmasligi bizda sistik fibrozga sabab bo'lardi. Sistik fibrozni o'tgan videoyimizda biz gaplashib o'tganmiz. Endigi slaydimizda biz o'sha bronxiyollar bilan bog'liq bo'lgan bir qancha klinik holatlarni ko'rib chiqamiz. Ko'p biz o'tgan darslardan gaplashdik. Kronik obstruktiv pulmonar dizizlar mavjud yoki buni COPD ham deb nomlanadi. Bu ko'pincha o'sha bronxiyollardagi defekt hisobiga uchta keladi. Bularga misol qilib emfizema va astmani olishimiz mumkin. Emfizema bilan astmani bir-biridan farqlab olishimiz kerak. Emfizema qachon kelib chiqadi? O'sha bronxiyollardagi elastik fibrlarda funksiyasi buzilishi hisobiga elastikligi yo'qoladi bronxiyollarda. Oxir-oqibat mana airflow obstructionga olib keladi. Mana rasmni ko'rishimiz mumkin. Mana COPD, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bronxiyol devorlari torayib ketgan. Sabab bunda elastik tolalar disfunksiyaga uchragan. Endi bu kengaya olmaydi. Umuman astma bo'lsa-chi, astma bu kronik jarayon, ko'pincha uni reversible degani qaytar. O'sha nafas yo'llarini torayib qoladi. Bunda asosan allergen, biror bir yoqmaydigan mana ko'rishimiz mumkin. Yallig'lanadi, o'sha nafas yo'llari yallig'lanib, har xil yallig'lanish sitokinlarni ishlab chiqaradi. Bu sitokinlar, bu sekretlar mana bunday misol uchun o'simlik gullarga, changlarga allergiyasi hisobiga kelib chiqadi. Shu reaksiya hisobiga nafas yo'llari vaqtinchalik torayadi, keyinchalik dori-darmonini olish hisobiga nafas o'zining joyiga qaytadi. Ya'ni astma qaytar jarayon, reversible. Lekin emfizema umuman qaytmaydi. Sabab elastik tolalar o'zining funksiyasini yo'qotgan. Endi bemalol cho'zila olmaydi bronxiyollar. Natijada doimiy mana bu rasmda ko'rib turibmiz, o'sha kollapsga uchraydi va mana bronxiya devorlari torayadi. Endigi slaydimizda biz o'pka haqiqiy alveolar devori bo'shlig'ini gaplashamiz. Bunda ko'rib o'tdik, Type 1 and Type 2 pneumocytlar yoki alveolatsitlar deb uni oldingi slaydlarda ko'rib o'tdik. Birinchi bilan Type 1 pneumocyt haqida gaplashdik. Type 1 pneumocyt squamoz yoki juda ham ingichka bo'ladi. Buni yassi deb atasak ham bo'laveradi. Alveolar o'sha devorini mana shu yumaloqda bir devor desak, deyarli 95%ini shu hujayra tashkil qiladi. Bu o'sha gaz almashinuvchi barier vazifasini bajarib beradi. Yoki aerogematik barier, inglizchasiga blood air barrier ham deb ataladi. Buni keyingi slaydlarda ko'rib o'tamiz. Endi ikkinchi type 2 pneumocytlarda vazifasi dastlab shakli granulyar yoki kub simon bo'ladi. Mana ko'rib turibmiz, granulyar yoki mana bu rasmda ko'rib turibmiz. Bu alveolar devorini deyarli mana bu 5% ni o'raydi xolos. Juda ham kichkina. Buni asosiy vazifasi
aerogermatik bariyerni hosil qilish emas. Buni asosiy vazifasi surfaktant ishlab chiqarish. Surfaktantni biz oldingi videolarda ham gaplashib o'tdik nimaligini. Endi mana bu rasmlarga qarasak, mana o'sha alveola, pufakchadan pufakchasi mana alveolalar. Mana bu yerda o'sha oxirgi terminal bronxiolalar, respirator bronxiolalar keldi. Alveolar dakt va alveolar saklar, qopchalari. Endi qopchaning bittasini kesib ko'rganimizda mana bunday ko'rinadi. Bu mana type 1 alveolar hujayra. Mana bu ko'rib turibmiz, yassi mana har tomonini yumaloq yopib olgan. Endi mana bu type 2 alveolar hujayra mana. Xuddi yassi, yassi emas, kubsimon shaklda bo'ladi. Mana bu esa alveolar makrofaglar. Makrofaglarni ham ko'rdik, buni heart failure cell ham deb atadik. Xuddi shunday qopcha shakl hosil qilishadi va mana bu qon tomirlar hisobiga gazlar almashinadi. Yoki mana bu rasmni ko'rishimiz mumkin. Mana fibroblast hujayralari ham mavjud. Nomiga bo'lsam, buni qo'shuvchi hujayra ham deb ataymiz. Mana alveola, mana bu keng yassisi birinchi tip, mana bu silindr kubsimon shaklidagisi ikkinchi tip pnevmatit hisoblanadi. Mana bu kapillyar, kapillyarli devor o'rtasida gazlar almashinuvi vujudga keladi. Mana bu gistologik haqiqiy tuzilishi, mana bu ingichkasi type 1 pnevmatit, buni devorda joylashgan mana bu hujayralar bo'lsa type 2 pnevmatitlar hisoblanadi. Ending slaytimizda shu alveolar bilan bog'liq bo'lgan bir qancha klinik holatlarni ko'rib chiqamiz. Biz oldingi videolarda ham gapirib o'tdik, surfaktant sinteziga insulin negatif ta'sir qiladi. Ya'ni insulinni ko'payib ketishi surfaktantni bloklab qo'yadi. Kortikosteroidlar bo'lsa, surfaktant sintezini oshirib beradi. Ko'pincha buni diabetik onalarda, diabetik onada biz gaplashib o'tdik, qonida glukoza miqdori ko'p. Bu bariyerdan o'tib ketish hisobiga bolada ham glukoza miqdori ko'p bo'lib ketadi. Glukoza bolada. Endi bolaning organizmi shu glukozani hazm qilaman deb bolada insulin ko'payib ketadi. Bu insulin o'z-o'zidan o'sha mana shu surfaktantni sinteziga negativ ta'sir qiladi, bloklaydi va bolada respirator distress sindromiga sabab bo'lishi mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin va yana diabetik onalarda bittasi yoki premature babies. Premature babies hali o'sha vaqti yetmasdan tug'ilgan bolalar. Mana production surfaktantni produksiyasi 26-chi haftada boshlanadi va o'sha yetarli levelga yetish uchun bola 35 haftalik bo'lishi kerak. Masalan, erta tug'ilib qola, 35 haftadan oldin tug'ilgan bolalarda hali surfaktant yetarlicha miqdorda emas. Shuni hisobiga chala tug'ilgan bolalarda respirator distress sindromi juda kelishi mumkin. Bunday chaqaloqlarga qo'shimcha ravishda surfaktant tashqi tarafdan beriladi. Endi surfaktantni vazifasiga kelsak, biz buni o'tgan videoda ham gaplashib o'tdik. O'sha mana shu devorni hosil qilib beruvchi mayda suyuqlik devorni o'rab oladi, sirt taranglik kuchini tushirib beradi. Bu nimaga yordam beradi? Nafas chiqargan paytimizda, endi mana alveolalar ichidagi havo tashqariga chiqib ketdi va mana shu alveolan devori bir-biriga yopishib qolmasligini ta'minlab beruvchi suyuqlik. Agar buni yo'q bo'lishi, oxir-oqibat alveolalarning kollapsiga sabab bo'ladi. Ana endi air blood barrier, o'sha yoki aerogermatik barrier deb nomlanadi. Buni ko'rib chiqamiz. Mana aerogermatik barrierda tuzilishi. Mana bu devor birinchi tip alveolitlardan tashkil topgan. O'sha epitelial hujayralari, yassi epitelial hujayralardan hisoblanadi. Buni devorida mana bu yerda main surfaktantdan joylashgan. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Ikkinchisi mana alveolar bazal membrana. O'sha yassi hujayrani tashkil topgan mana bu bazal membrana. Bazal membranaga qo'shilib, bu yerda mana kapillyarlarda ham bazal membranasi mavjud. Demak, umumiy bazal membrana vazifasini tushunib oldik. O'sha lumen epiteliyalarini joylashtirib, bir tartibga tizish maqsadida o'sha yerdagi oqsillardan, proteinlardan, kollagenlardan tashkil topgan uzun liniya, ya'ni chiziq. Shunga hamma epiteliy kelib o'tiradi. Shu bazal membrana deb nomlanadi. Demak, kapillyarlarda ham mana endoteliyda ham bazal membranasi mavjud va alveolitlarda ham bazal membranasi mavjud. İkita bazal membrana, surfaktant va bu yerdagi birinchi tip alveolit shu devorni hosil qiladi. Va mana bu yerda endoteliy hujayralarda ham devorni hosil qiladi. Demak, o'sha aerogermatik barrierda sana ber ketma-ketlikda deb aytsa, birinchi surfaktant, birinchi tip alveolit, birinchi tip alveolitni bazal membranasi, qon tomir endoteliy bazal membranasi va qon tomirida endoteliy hujayralaridan o'tib, qon plazmasiga kislorod o'tadi. Qon plazmasiga o'tgan kislorod ham mana shu yerda
qizil qon hujayralarini devordan o'tib, undan keyin o'sha gemoglobin bilan birikadi. Shu devor aerogematik barier deb nomlanadi. Yoki mana bu rasmni ko'rishimiz mumkin. Mana ikkinchi tip pnevmatit. Birinchi tip pnevmatitlar mana. Mana eritrotsitlar. Mana shu yerda oralig'i o'tdi, gaz almashdi va mana makrofaglarni ham ko'rishimiz mumkin. Ending slide'imizda biz o'sha aerogematik barier funksiyasini buzilish bilan bo'ladigan bir qancha klinik holatlarni ko'rib chiqamiz. Bunga yorqin misol congestive heart failure. Bu yurak yetishmovchiligi o'sha qanday bo'ladi? Misol uchun tasavvur qilamiz, mana shu yuragimiz. Bu qism chap qismi, bu qism o'ng qismi. Chap qismi tanaga kislorodli qon sirkulyatsiyada qon aylantirib beradi. Endi biz aytishimiz kerak, shu chap qismi funksiyasi buzilsa. Chap qismi funksiyasi buzildi. O'z-o'zidan tanaga kislorod qon aylanishi buziladi va mana u chap bo'lmachani funksiyasi ham buziladi. Chap bo'lmacha o'pkada kelayotgan qonni o'ziga so'rib ola olmaydi. O'z-o'zidan o'pkada ketayotgan qon dimlanishni boshlaydi. Mana o'pkani mana bu qon tomirlari bo'lsa, endi shu yerda qon dimlanib pulmonar gipertenziyaga sabab bo'ladi. Oxir oqibat bo'lishi mumkin, o'sha o'pkadagi mayda kapillar qon tomirlari yorilib ketishi mumkin. Bu yorilish natijasida mana bu o'sha devor mana ko'rishimiz mumkin. Biri ikkinchi tip pnevmatit, birinchi tip mana pnevmatit va orasida mana makrofag hujayralari mavjud. Mana eritrotsitlar mana ko'ryapsizmi? Mana shu yerda mayda kapillarlar atrofidan o'tib ketgan mana 6 halqaga o'xshab. Bu endi ko'ndalang matchasiga kesilmasi. Shu yerda mana shu barier buzilishi hisobiga endi shu yerga eritrotsitlar chiqib ketadi. Mana eritrotsitlar bo'shliqqa chiqib ketdi. Sabab kapillarlar devori yorildi, o'tkazuvchanlik oshib ketdi. Endi mana bu makrofaglar, bu yerdagi makrofag vazifasi o'sha yerdagi axlatlarda, musorlarda, kerakli narsalarda, ko'pincha sigaret chekuvchi insonlarda sigaret qoldiqlaridagi mayda-mayda zarralarini tozalab turuvchi sistema hisoblanardi. Sabab bu hujayralarda mana bu pnevmatitlarda siliyalar mavjud emas o'zini o'zi tozalash uchun. Endi shu makrofaglar mana eritrotsitlarni tanimaydi. Demak, begona hujayra deydi-da, yeyishni boshlaydi. Fagositoz qilib yeb-yeb to'lib qoladi. Bu eritrotsitni ichida gemoglobini bor. Gemoglobinni ichida gemni mavjud. Buning ichida temiri mavjud. Temir bunga mana qo'ng'ir rangni beradi. Buni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana buni boshqacha qilib heart failure cell yoki buni dust cell deb ataladi. Dust cell o'zi dust degan so'z chayni ma'noni bildiradi. Bu o'sha yerdagi sigaret qoldiqlarini fagositoz qilganligi uchun o'zi dust cell deb atasak ham bo'laveradi. Lekin bu o'sha congestive heart failure'larda mikroskopda ko'rganimizda buni heart failure cell ham deb ataymiz. Ending slide'imizda biz nafas sistemasi histologiyasini bir umumlashtirib olamiz. Demak, birinchi epiteli tiplari. O'sha ciliated pseudostratified columnar epiteli. Bu qayerda bo'ladi? Burun bo'shlig'ida, yuqori faringsda va false vocal cordda. Bu vokal kordlar true false'larga bo'linadi. Buni bo'yin anatomiyasini o'tganimizda to'liq tushunib olamiz. Traxeya bronxlar. Bularning hammasida o'sha silindr simon, soxta qatorli va o'sha ciliated hujayralar mavjud bo'ladi. Bularning vazifasi mukus sekretsiya qilib berish. Mukus o'sha yerdagi havoni ilitib beradi, patogenlar va debrislarda ushlab qoladi. Endi o'sha yerdagi siliyasining vazifasi o'sha yerdagi patogenlarni keraksiz chang zarralarini harakatlantirib faringsga chiqarib beradi. Undan yoki yo'talib tashqariga chiqarib yuboramiz, aksa urib yo'talib tashqariga chiqaramiz yoki swallowing, yutinib uni endi hazm yo'liga o'tkazib yuborishimiz mumkin. Endi ikkinchi epiteli squamous stratified, ya'ni ko'p qatorli yassi epiteli. Bu pseudo so'zi qo'shilmayapti. Demak, tasavvur qilishimiz kerakki, mana shu yassi mana bu yassi, mana bu yassi, mana bu yassi, mana bu yassi, mana bunda yassi-yas hujayralar, ularda mana bu yadrolar mavjud hammasini. Ya'ni haqiqiy ko'p qatorli. Bunda faqatgina yadrolari farqi uchun emas, hujayralar ustimiz joylashgan. Shuning uchun stratified ga pseudo so'zi qo'shilmayapti. Bu mana true vocal cordslarda mavjud bo'ladi. Bu epiteli ko'rib turibmiz, ko'p qatorli bo'lganligi uchun himoya vazifasini bajarib beradi. Mana protects from abrasion va kimyoviy har xil moddalardan, o'sha yerdagi ta'sirlardan himoya vazifasini bajarib beradi. Kupsimon epiteli bronxiyollarda bo'ladi. Buni vazifasi alveolaga o'sha havoni conducting qilib berish, ya'ni o'tkazib berish. Va mana simple squamous
Bu alveolada joylashgan gazlar almashinuvini tashkil qilib beradigan blood air barrierni hosil qilib beradi. Demak, bugungi videoyimiz respirator sistemaning oxirgi videosi hisoblanadi. Demak, respirator sistemaning anatomiyasi va gistologiyasi yakun yasadik. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.